Azizlar, to'g'ri. Boshqa tushganini ko'z ko'rar deydi. Men batta turib olib gapiraverganim bilan sizni oilangiz, ehtiyojingiz, men tushunmayman, to'g'ri. Lekin umuman qiynalganga ham, qiynalmaganga ham dinimizni maslahati rizqingni o'zingni vataningda bo'lishi ne'mat deganlar, baxt deganlar. Shuning uchun ko'pchilik noto'g'ri tushunib, bu gapiraveradi deyapti ekan. Voy, men yana qaytib aytaman, men sizga yomonligim yo'q. Siz o'shaqa chiqib ketishingizda katta yomonliklar bor, o'zingiz his qilmay qolyapsiz. Chet elga chiqib ketayotganlar. Juda ko'p zararlar ko'ryapmiz biz. Ayollarda qolib, har xil yo'lga kirib ketishi, farzandlarni betarbiya qolishi, o'shaqa borib olib 3 yildan beri kiyov bola yo'q. Nimaga atta bitta qosh sariqqa ilashib qolgan yuraveradi ag'da. Faqat kegisi kelmaydi, yo kasallik olib keladi, yo e'tiqodi buziladi shunaqa. Shuning uchun uzoqda bug'doydan ko'ra yaqinda somoni yaxshi deydi. Shuning uchun iloji boricha Xudodan shetda harakat qilib so'rasang maqsadga muvofiq bo'ladi. 4 yil Rossiyada yurib, ota-onasini ko'rgan yo'q, xotin bola-chaqani ko'rgan yo'q. 3 kundan keyin zerikdim. Tasavvur qiling, o'zini vatanida, ota-onasini oldida, ota-onasi bag'rida zerikdim deydi. Men shu quloqim bilan eshitdim shuni. Ketaman deydi. Kim bu? Men sal muomilamiz bor odam edi, sen hayvon bo'lib qopsan dedim. Sen hayvon bor, uyingda hayvon bormisan? Sen o'sha bo'lib qopsan dedim. Tasavvur qiling, ota-onani oldida, vatanda zerikadim. Ha, bitasi buni aks qarang. 1 yil zo'rg'a yurdim deydi, chet davlatda deydi. Tushib odamlardan uyatdim deydi. Endi uyatdi, nima qilyapti deyishmasin dedim deydi. Endi o'xshatyapti deyishmasin deb qo'limni yerga surkab o'pdim deyapti. Farz qarang. U 3 yil, 4 yil yurib, yinani shu sog'inmagan, bittasi 1 yil yurib, o'zini joyini sog'ingan. Ko'ryapsizmi? Nimaga? Ani 3 yil, 4 yil yurgan bo'ldi, qalb o'lgan, qalb kasal bo'lgan u. U reanimatsiyadan tuzalmasa kerak menimcha. Shunaqangi holatga bo'lgan. U ota-onasini oldidan 3 kundan keyin ketaveraman degan odam, u xotini, bolasi, akasi, ukasi, vatani uning uchun bir tiyin. Bugun biz bir narsani asrab, avaylab tushib ketmasin, sinib qolmasin, mana telefonda ehtiyot qilyapmizmi? Ustiga zashita qo'y, ekrani sinib qolmasin, tushib ketmasin, bolachamga bermayapman, buxul buxul. Mayli, saqlang, chunki pulga oldingiz, men buni ayblamayman. Lekin shu telefonni saqlaganchalik, telefonni yaxshi ko'rganchalik ota-onaga mehr bormi? Bugun biz zikrni unutdik. Zikrni unutganligimiz uchun bugun bizning qalbimiz kasal. Qalb kasal qiladi ko'p kulish, qahqaha otib. Qalb kasal qiladi ko'p ovqat yeyish. Qalb kasal qiladi bema'no, befoyda narsalarni eshitish, ko'rish. Bugun YouTube'da, Telegram'da, Facebook'da nimalarni ko'ryapmiz? Dunyo atga o'zini video roligini qo'yyapti. Kimdirlar tushunmasdan qo'yyapti, kimdirlar bilib, zaharlab, udar uchun qo'yyapti. U qurol uchun qo'yyapti. Shu qurolni o'zimiz peshanaga tirib beryapmiz, mana ot endi deb. U nima edi u qurol? Bizni qalbimizni o'ldirgandan keyin bo'ldi, biz odamgarchilikdan chiqamizmi? Din nasihat hech nima ta'sir qilmay qoladimi? Otani, onani, bolani, xotinni, vatanni hech nimani o'ylamaydigan gumroh bo'lib qoladi odam, qalbi o'lgan odam. Qalbi o'lgan odam gumroh u.